Assalomu alaykum hammaga. Mana Xitoynikimi, Koreyanimi, qaysidir texnika rachugimi bir bolani ruluviyniki ekan, sharuviy ekan. Bularda lust bo'lgan, man betida lust bo'lib qolgan mana. Mundoq qilganda yaqa yaqa lust. Lust. Endi meni hech bola yasa bo'lmas ekan, jiddiy yupqa turar ekan. Yupqa plastmasi bo'ldi. Shundoq turib quyib yuborganmi? Yo'qsa qilgan Xitoylar amallagan. Endi buni kesib oldim. Do'konda stanada g'urilladi, aylantirib kazinasini balgarkada sasal yedirib oldim. Otilib potilib ketmasligi uchun man bag'i o'ynab turadi baribir, iloji yo'q. Endi buni bitta variant shu qattiqroq siqib turib Sasa soğudu. Sor kırıp taşıyamam. Böyle başka ilacı yok iken. Niye ki? Bunda plasması yok bu iken diye. Bir nasıl yese böyle şıkkın rağ iken. Şuna yapla. Bana kadar kalırsa bulanın içi plasması, katlı plasmasından topup, taşıp kim otudu? Ben bu bilan mana bu bilan aylantirib kuchli bosim deydim, kuchli qattiq botirib mana bu yerga turbasi bor edi, mana bu yerdan aytgancha. Mana shu ustidagi qopqog'ini bosib siqib svarka qilib plastmas yirmaslik uchun suv bilan mana sovutib hammasini mana shu svarka qilib tashladik. Ichida plastmasi bor lekin moshni bo'lib, sich bo'lib, siqilib qimirlatganda og'irgina bo'ladigan bo'lib qani bir joyda yumshoq emas, shaddat zaqlaydi, juda og'ir. Shunaqa qilib yoqib qo'ydik. Buni o'zi yana bitta unaqa o'ylab qo'ydim. Buni buzmasdan turib shu qattiq plastmassi mana buni alovga tutib rezakdami, induksiondami qizdirib mana shuni ichiga plastmassi solish kerak ekan. Eritib solish kerak ekanda shunda bu shu holatda qotganda zo'r chiqarmidi u ham. Bo'ladi bu ham. Shunaqa gaplar. Shunaqa gaplar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Like bosib qo'yinglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, omon bo'lasizlar.